Bugun kunda xalqaro aloqalarni kuchaytirish va mustahkamlashda xorijiy davlatlar bilan parlamentlararo munosabatlar ham mazmunan boyib bormoqda. Oliy Majlis Senati raisining Eron Islom Respublikasining O'zbekistondagi favqulodda va muxtor elchisi bilan uchrashuvi chog'ida hamkorlikni yanada rivojlantirish yo'nalishlari muhokama qilindi. Uchrashuvda ta'kidlangandek, O'zbekiston va Eron parlamentlarida do'stlik guruhlarining tashkil etilishi parlamentlararo munosabatlarning rivojlanishiga xizmat qiladi. Xususan, ularning faoliyati qonun ijodkorligi, parlamentarizm, savdo, iqtisodiy va madaniy-gumanitar sohalarda hamkorlikning istiqbolli yo'nalishlarini izlashga qaratilgan. Shuningdek, tajriba almashish yuzasidan ham doimiy muloqotlar olib borish yo'lga qo'yilmoqda. Eron Islom Respublikasining O'zbekistondagi favqulodda va muxtor elchisi so'nggi yillarda ikki davlat o'rtasidagi munosabatlar kengayib, siyosiy soha dagi sermahsul muloqotlar faollashganini ijobiy baholadi. Bundan tashqari prezidentimiz rahnamoligida jadal sur'atlarda amalga oshirilayotgan keng qamrovli islohotlar, shu jumladan O'zbekistondagi majburiy mehnat muammosini bartaraf etish bo'yicha ko'rilayotgan samarali ishlar va erishilgan natijalar hamda bolalar mehnatiga barham berilganini alohida e'tirof etdi. Tomonlar ikki mamlakat parlamentlari a'zolari o'rtasida barcha darajalardagi aloqalarni tizimli davom ettirishdan manfaatdor ekanliklarini bildirib, O'zbekiston-Eron aloqalarini kengaytirish va chuqurlashtirishda parlamentlararo munosabatlar o'z hissasini qo'shishini qayd etdi. Muloqot davomida hamkorlikni yanada rivojlantirish yo'nalishlari muhokama qilindi. Xususan, siyosiy, savdo-iqtisodiy, sarmoya va turizm, madaniy-gumanitar sohalarda ikki davlat aloqalarini yangi bosqichga ko'tarish imkoniyatlari haqida barcha darajalardagi siyosiy muloqotni faollashtirish, iqtisodiy hamkorlikni kuchaytirish ham shular jumlasidandir.